imomlar Allohni ko'p zikr qilinglar. Nima deb o'ylaysizlar? Nechta ko'p deyapti. Bana zikirlerimiz var. Resulullah bana duanı 100 metre etkenler, bana tasbihiyeti 100 metre etkenler, bana 200 metre etkenler. Anas ibn-i Malik'den vaat hadiste, kim kul huvallahu ahad surasını her günü 200 metre okusa, 50 yıllık günahları bozuyam, avvalki günahları keçirilirdi diyenler. Bana sanağı var. Anas ibn-i Malik'den sahih hadis bu. 20 metre vakti yetedi. Ama yaş kettelerimiz, aynısı, bana şey, kul huvallahu ahad bilasılar, 200 metre oku birin künde, yardım vermeyeyim. Allah için sizlerden yardım vereyim. Şu cadde balamışım, yaşasın olayım. Benim adam var bu uşa buyurum gelelim. Allohga hamdlar bo'lsin. Allohning izni bilan u bir necha kunlardan beri bir og'ir holatda yashayotgan, yotgan holatlarini shu opamiz aytib kelardi. Bugun mana hozir o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Haqiqatan yurolmay to'shakka yotib qolgan holatda, hatto qo'lida hech qanday puli yo'q, yo tushib turadigan pullar yo'qligi uchun qancha bir murojaat nomalar qildi. Agarda kimda-kim shu opamizni lichenasiga, shu bolalari uchun yordam bermoqchi bo'lsanglar, mana 557 bilan 050606 telefon nomeriga telefon qilasizlar, WhatsAppiga yozasizlar. Inshaalloh shu opa haqida ma'lumot beramiz. Sizlarga qisqacha ko'rsatamiz holat yotganligini. Kelinglar shu opani ham Alloh uchun yordam berib qo'yaylik. Holatlar juda og'ir ekan. Inshaalloh har birimizni Alloh taolo o'zi ajrlasin. Alloh taologa maqtalar bo'lsin. Hozir mana aytib o'tgandek shu opamiz mana yotgan holatlarni ko'ryapsizlar. Men sizlarga qisqacha aytaman. Kelinglar mana shu 4 ta farzandi bilan, hattoki bilasizlar, uyda boquvchisi yo'q insonni albatta muhtojliklar ko'p bo'ladi. Xususan mana shu opa oyoqqa tura olmagan holatda yotganligini endi hammamiz o'ylab ko'raylik. Uyda hattoki siz bilan biz yeydigan go'sht bo'lsin, ovqat bo'lsin, to'y yeydigan mana farzandlarini hech narsasi yo'qligini ham mana guvohi bo'lyapmiz. Avvalambor Alloh taolo shifo bergan bo'lsin. Keldi, hozir bu opamizga birinchi o'rinda shu shifo ekan. Hozir bir lichenasiga bir kattaroq summa ketadi, bilasizlar. Assalomu alaykum. Men ismim Fatima. 4 ta balam bor. Kvartirada yashaymiz. Baquvchim yo'q. O'zim ham yurak kasalidan og'rib qoldim, yura olmayapman avgust oyidan beri. Lichenalarimga pul yo'q, hech kim menga yordam bermayapti. Allah için sizlerden yardım verin. Şu cadde balamışın yaşasın olayım. Benim adamlar yoğuşam yürüyüm gelen. Şu cadde balamışın yaşayım gelen. Cadde kiçkine kiçkine gödeylerim var. Vardı kara genem hiç kim yok. Allah için yardım veriler. Allah tarafı. Kolilerden geliş için. Sputnik için kız etmedikte yaşayım ben. Yüzü? 53. Eğer de yardım vermekçi olsaydılar 557 bilan 050606 telefon nomeriga telefon qilsanglar, bu opani adreslarini ham mana videoda aytib o'tdi. Agarda kimda-kim telefon nomerini to'g'rimi-to'g'ri bog'lanaman desanglar, shu nomerga yozsanglar, o'zining telefon nomerlarini beradi. Kelinglar shu videoga befarq bo'lmasdan qo'ldan kelgancha tarqataylik. Alloh uchun tarqataylik, albatta buni ajrini olamiz. Siz sababli qaysidir xonadonga xursandchilik keladigan bo'lsa, unutmaylikki, buni albatta ajri bo'ladi. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Oysha onamiz roziyallohu anhodan bu hadis Imom Muslimdan keltiriladi. Oysha onamiz aytadilar: "Kana yaqulu fi ruku'ihi va sujudihi subbuhun quddusun robbul malaikati va ruh." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zining rukulari va sajdalarida subbuhun quddusun robbul malaikati va ruh der edilar. Ya'ni mazmuni malaikalarning va ruhning robbisi bo'lgan Alloh pokdir va muqaddasdir. Mana namozda, rukuda, sajdada subhana robbiyal azim, subhana robbiyal a'la deymiz. Mana shu subhanak,
sözü subuh ismidan olinyapti. As-subuhning ma'nosi. As-subuh tasbih so'zidan olingan. Tasbih ulug'lashlik va poklashlik degani. Alloh azza va jalla siz bilan bizga o'zini zikr qilishlikni buyurdi. Ko'p zikr qilishni buyurdi. Astagfirullah. Ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikron kasira. Ey mu'minlar, Allohni ko'p zikr qilinglar. Ko'p. Bu yerda birodarlar buyruq. Bu buyruq fe'li. Ya'ni siz bilan bizga Allohni ko'p zikr qilishlik vojib bo'ladi, lozim va lobud bo'ladi. Ko'p zikr qilishlik kishini iymoniga, taqvosiga dalolat qiladi. Chunki munofiqlar ham Allohni zikr qilishgan, lekin oz zikr qilishgan. Vala yazkurunalloha illa qalila. Ular Allohni juda ham oz zikr qilishadi. Ya ayyuhallazina amanu zkurulloha zikron kasira. Ey mu'minlar, Allohni ko'p zikr qilinglar. Nima deb o'ylaysizlar? Nechta ko'p deyapti? Mana zikrlarimiz bor. Rasululloh mana duoni 100 marta aytganlar, mana tasbihni 100 marta aytganlar, mana 200 marta aytganlar. Anas ibn Malikdan rivoyat hadisda kim Qul huvallohu ahad surasini har kuni 200 marta o'qisa 50 yillik gunohlari bo'lsa ham avvalgi gunohlari kechiriladi deganlar. Mana sanog'i bor. Anas ibn Malikdan sahih hadis bu. 20 minut vaqt yetadi. Mana yosh kattalarimiz, ayniqsa mana o'sha Qul huvallohni bilasizlar, 200 marta o'qib yuring kunda 50 yillik gunohlar kechirilar ekan. Zikr alohida tema, birodarlar, bu tasavvufga tegishli narsada bu. Tasavvufda ayrim birodarlarimiz tushunmagani uchun kufr shirk deyoradi. Tasavvufda asli o'zini o'qinglar-da. Jabroil alayhissalomning hadisi Umar ibn Xattobdan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'tirgan edik. Soch-soqollari qop-qora, kiyimlari oppoq kishi to'satdan kirib kelib Rasulullohni oldiga borib o'tirib, tizzasiga tegizib savol so'radi. Islom nima? Iymon nima? Ihson nima? Bu hadisni Umar ibn Xattob rivoyat qilyapti. Ya'ni Umar ibn Xattob hadislarni oz rivoyat qilgan, chunki o'tib ketgan u kishi. Muhaddislar hadis yiqqan. Ikkinchisi bu hadisni qadrini baland qiladigan Jabroil alayhissalom o'zi kelyapti. Odam suratida. Yaxshiroq eslab qolishlar uchun odamlar. Shunda dinimizni 3 qismga bo'lib beryapti. Aytish mumkin bo'lsa. İslam, iman, ihsan. İslam nima ekanligini o'rgatadigan ilm fiqh deyiladi. Halol harom, mümkün mümkün emas, muboh makruh mustakira. İman nima ekanligini qaysi ilm o'rgatadi? Aqida. Endi mana uchinchisini nima qilamiz? Sufi, tasavvuf, tariqat desa shirk küfür deydiganlarimiz bor-da tushunmaganligimiz uchun. İnsan odatda o'zi bilmagan narsaga dushmanlik qiladi. Tasavvuf, birodarlar. Uchinchi, Jabroil alayhissalom so'ragan, ihson nima ekanligini o'rgatadigan ilm tasavvuf deyiladi. Mana shu tasavvuf degan ilmdan uzoqligimiz uchun qalblarimiz qatib ketgan. Uchinchi, namozda turganimizda nechinchi rakatdaligi esimizdan chiqib qoladi. Uchinchi, quloq qoqishimizga haqlarimiz, qarzlarimiz esimizga tushadi. To'g'rimi? O'sha tasavvuf, qalb, nafs tarbiyasi yo'qligi uchun qattiq dil bo'lib ketdik. Qarasang, tuppa-tuzi namozxonga o'xshaydi, lekin odobini, axloqini qarasang, ko'chadagi johillardan farqi yo'q. Nimaga? Tasavvufni inkor qilib qo'ygan. Sizlar o'zingizlar ham kitob o'qib ko'ringlar-da. Har qanday buloq chiqqan joyda toza bo'ladi suvi. Keyin oqib 1 kilometr, 2 kilometr oqqandan keyin chang tushadi, loy tushadi. O'sha joydan emas, chiqqan joydan ichin suvdi. Shuning uchun shart inkor qo'ymanglar birodarlar. Bu hadisda dinni 3 qismga bo'lib berdi ilmini. Fiqh ilmi, aqida ilmi, tasavvuf ilmi. Qalbning musaffoligi, nafsning pokizaligi haqidagi ilm. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: Bariya minan nifaqi man aksara min zikrillah. Allohni ko'p zikr qilgan odam nifoqdan omon bo'ladi. Qaytaramiz. Allohni ko'p zikr qilgan odam nifoqdan omon bo'ladi, munofiqlikdan. Chunki aytdik-ku, wala yazkurunalloha illa qalila. Munofiqlar ham Allohni zikr qilgan, faqat ozgina zikr qilgan. Ey iymon keltirganlar, Allohni ko'p zikr qilinglar.
Mana endi Alloh taolaning Subuh ismini dars qilyapmiz. Subuh, As-Subuh ismi tasbih so'zidan olingan ekan. Mana endi tasbih aytishligimiz ham birodarlar haqiqiy bo'lishligi kerak. Alloh taolani har qanday aybi nuqsondan, kamchiligidan poklashlik degani. Subuh, ya'ni Alloh. Uni poklash kerak, uni ulug'lashlik kerak. Lekin siz bilan biz har qancha Alloh taologa tasbih aytib, u zotni poklamaylik aybi nuqsonlardan, bizi aytgan tasbihimiz lozim bo'lganchalik tasbih bo'la olmaydi. Har qancha ulug'lamaylik, biz baribir kerak bo'lganida qilib ulug'lay olmaymiz. Chunki bizi o'zi nuqsonligimiz tayin, biz nuqsonli bo'lganimizdan keyin qilgan ishimiz ham nuqsonli bo'ladi, birodarlar. Kechqurun qiyomul layl namozini o'qib, ertaman kekkayib yurgandan ko'ra g'ururga ketib, kechqurun tahajjud namoziga turaman deb uxlab qolib, ertaman turib xijolat bo'lib turganingiz afzal. Tushunarlimi? Sizni g'ururga olib boradigan savobli amaldan ko'ra bo'yningizni egilib Allohning oldida xokisorlikka sabab bo'ladigan gunoh afzal bo'ladi. Gunohni yashirmayapman men. Sizni g'ururga, kibrga olib qo'yadigan savobdan ko'ra xijolat olib uxlab qolibman, qilolmayapman deb bo'yningizga egilib turganingiz yaxshi. Butun mavjudotlar Allohga tasbih aytsa ham birodarlar kifoya qilmaydi. Ularni aytgan tasbihlari Allohning azamati, ulug'ligiga yarasha bo'la olmaydi. Chunki bandalar Alloh taoloning azamati, ulug'ligi qanchalar katta, ulkan ekanligini bilishga qodir emas-da. O'shuning uchun ular aytgan tasbihi hech qachon talab qilingandek bo'lmaydi. Payg'ambarimizning hadislaridan bir odam bir duoni aytdi, bir zikrni aytdi. Maloikalar haligi bandani aytgan zikrini nechta savob deb yozishlikni bilmasdan Robbisi subhanahu va taologa murojaat qilishdi, iltijo qilishdi. Parvardigor, ana banding shunaqa bir gapni aytdi, shunaqa bir zikr qildi seni. Qancha savob yozishni bilmayapmiz uni daftariga. Nima dedi bandam? Alloh biladi nima deganini. Lekin farishtalarning tilidan eshitishni xohlaydi. Banda aytdi: "Ya Robbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik." dedi. Nima degani edi? "Ey Parvardigor, senga shunday hamd sano bo'lsin. Kama yanbaghi li jalali wajhik. Yuzingni ulug'ligi qanday bo'lsa, wa azimi sultanik, saltanatingni buyukligi qanchalik bo'lsa, shunga yarasha hamd sano bo'lsin," dedi. Shunda farishtalar qancha savob yozishni bilmay qolishdi. Chunki farishtalar ham bilishmaydi Alloh taolaning yuzi qanchalar ulug', saltanati qanchalar buyuk. Yotib olinglar shu duoni. Ya Robbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika va azimi sultanik. Qiyinmi? Qiyin emas. Yotib olinglar shu duoni. Lekin har qancha hamd aytmang, har qancha tasbih aytib Allohni poklamang, sizni tasbihingiz talab darajasida bo'lmaydi, chunki sizni amallaringiz baribir nuqsonli bo'ladi. Allohga tasbih aytishimiz, uni ulug'lashimiz lozim bo'ladi. Lekin Alloh taolo bizni tasbihimizga muhtoj emas, biz uni ulug'lashimizga muhtoj emas. Allohga tasbih aytish bizga kerak. Qanchalar Allohni ulug'lar ekanmiz, tasbih aytar ekanmiz, shu bilan Allohga yaqin bo'lamiz. Allohga qancha yaqin bo'lsak, ikki dunyoda saodat topamiz. Suv quymasangiz gul nima bo'ladi ahvoli? Quriydi, so'liydi, o'ladi. Xuddi shunga o'xshagandek zikr bo'lmasa, qalb qatiydi, qalb quriydi, qalb og'riydi, lekin sezmaysiz buni. Qalbingiz o'ladi lekin. Masalul ladzi yadhkuru robbahu wal ladzi la yadhkuru robbahu kamathalil hayy wal mayyit. Robbisini zikr qiladigan odam bilan Robbisini zikr qilmaydigan odamning misoli tirik odam bilan o'lik odamning misoliga o'xshaydi. Allohga tasbih aytish, birodarlar, bizga kerak, Allohga emas. Alloh taolo aytadi: "Astad billah. Va qala Musa in takfuru antum va man fil ardi jami'an fa inna Alloha la ganiyun hamid." Musa alayhissalom aytdi: "Agar sizlar o'zingizlar va yer yuzidagi barcha kishilar kofir bo'lsanglar ham,
Allohga zarar yetkazolmaysizlar. Zero Alloh sizlarda shukr qilishingizdan behojat hamd sanoyasi bo'lgan zot. Allohga kerak emas bizning tasbihimiz. Senga kerak banda. Ayt Allohga yaqin bo'l. Ko'p ayt Allohga yaqin bo'l. Allohga yaqin bo'lgandan keyin saodat top dunyoda. Sabbih isma robbikal a'la. Eng oliy zot bo'lmiş Parvardigoringizning nomini poklang. Bu birodarlar ilohiy buyruq. Sen tasbih aytayotganingda ufuqul a'lodasan. Eng oliy ulug' ish ustidasan. Mayda, rasil, past ishlar ustida emassan. Ta'assuf odamlarning juda ko'pi aynan mana shunday past, safsata, rasil ishlar bilan ovora bo'lishadi. Bu ishiga qachon pushaymon edi, bilasizmi? Ko'zi yumilib ochilgandan keyin. O'lib tirilgandan keyin biladi. Bu telefon ushlab o'tirishligi, zikr qilmasdan har xil narsalar bilan ovora bo'lganligi xato ekanligini umrini boy bergandan keyin tushunadi. Mana yosh kattalar bir paytlar bo'lar edi, kallalar shunaqa bir to'rt marta ishsiz yotlab olardingiz. Bo'larmidi? Bo'lar edi. Hozir bormi shu kallalar? Pushaymon bormi, yo'qmi? Pushaymon bora. Telefon ushlaganlar ettaroq ketadi kallalar. Ko'proq telefon o'ynaylik. Ko'proq telefon o'ynaylik. Ana shu pas, razil, safsata ishlar bilan ovora bo'lgan odam ahvoli nima bo'ladi? Alloh taolo aytadi: "Astadu billah. Qul innal khosirin allazina khosiru anfusahum va ahlihim yawmal qiyama." Albatta ziyonkorlar qiyomat kunida o'zlariga ham, ahli oilalariga ham ziyon qilguvchi kimsalardir. O'ylanib ko'ringda, qachon oxirgi marta o'sha qo'lingizdagi telefonni yoki televizorni o'chirib turib, dasturxon ustida bolachaqiz bilan yuziga qarab o'tirib, bir Allohning bir oyatini yoki payg'ambarimizning biron bir hadisini muhokama qilgandingiz? Ancha o'ylanish kerak. Bir ikki oyda qaytarish kerak. Qachon o'tiradi? Yo'qlimatdi. Seni Allohga yaqin qilgan har bitta narsa tasbih. Seni Allohga yaqin qilgan har bitta so'z, har bitta ish bu tasbih bo'ladi. Sen Allohning azamati, qudrati, rahmati, intiqomi, lutfi, marhamati haqida tafakkur qilasan. Ana shu tafakkur qilishing tasbih. Burjlar haqida gapirding osmondagi. Allohni eslatdi, bu tasbih. Insonning jasadidagi bir ajoyibotlarni gapirib, odamlarga Allohni eslatding. Bu ham tasbih. Qur'on oyatlarini sharhlading, shu ham tasbih. Senga Allohni eslatadigan har bitta narsa tasbih bo'ladi. Tushunarlimi? Inna laka fin nahari sabahan tawila. Albatta siz uchun kunduzi uzun, tinimsiz mashg'ulot bordir. Ya'ni zikrda bo'ling doim. Alloh taoloni zikr qilishlikni cheki yo'q. Mol dunyoni, umuman borlig'ini, tabiatni cheki chegarasi bor. Har qancha pulingiz ko'p bo'lmasin, birodar, pulingizning cheki bo'ladi. Va pulingiz har qancha ko'p bo'lmasin, abetta bir chin ovqat yeysiz. Boshingizga bitta do'p kiyasiz. Bitta pastelda yotasiz. Bularda barining chegarasi bor. Ammo sen agar Allohni tanisang, poklab ulug'lasang, sen Xoliqul Kaun bilan aloqaga chiqding. Endi bu saodatni oldida dunyoning hamma matohi qadrsiz bo'lib qoladi. Tasbih Allohni unga loyiq bo'lmagan har qanday narsadan poklashing. Matta xoda sohibatan vala valada. Robbimiz subhanahu va taolo biron juft yoki farzand tutganmasdir. Qarang, kimdir aytishi mumkin, palonchini Alloh kofir qilib yaratdi. Kofir qilib yaratdi. Dunyoga kofir bo'lib keldi. U Allohning irodasini amalga oshirdi. Shuning uchun abadiy jahannamda bo'ladi. Bu birodarlar Alloh taoloni shaniga to'g'ri kelmaydigan gap. Allohni poklang bu narsadan. Alloh hech kimni musulmon kofir qilib qo'ymaydi. Dunyoga kelganda fitratda tug'iladi. Islom fitratida. Rasulotganlar kullu mavludin yuladu ala fitratin. Har bitta chaqaloq islom tabiati bilan tug'iladi, keyin ota-onasi uni yo yahudiy qiladi, yo nasroniy qiladi, yo majusiy qiladi.
Eğer Allah Teala bir bandanı kafir kılıp yaratken olsa, onda kıyamette ne hesap kitap kıladı? Özü kafir kılıp koyken olsa, özü münakabı olmayıydı. Onda hüccet Allah'ını zararı gibi yapmalı diyor. Allah Teala dedi, وَهَلْ نُجَازِ اِلَّا الْكَفُورُ Biz fakat kafir bulgen kimse geyene, bana şimdi ceza veriyoruz. Başka ayette, hali müşrik bulgen kimseler, eğer Allah hahlegeni de, bizem, otobabalarımızem, ne müşrik, ve ne buran narsanı haram kılıp olmayan bulur dedik deyişedi. Özlerinin küfrünü, Allah'ın takdiri getirin geçerdi. Allah bizi şuna kılıp yaratıp koydu deyişedi. Allah bu nasadan pak. Subhanallah. كَذَٰلِكَ كَذَّبَ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ Hatta zaqu ba'sana. Ulardan avvalgiler ham ta azobimizni totgunlaricha mana shunday yolg'on chiqilganlar. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana in tattabi'una illa dhon va in antum illa takhrusun. Ey Muhammad alayhisalom, ayting. Huzuringizda bizga ko'rsatadigan biron hujjatingiz bormi? Gapingizda to'g'ri ekanligiga. Sizler fakat gümonga ergashmoqdasiz, sizler fakat yolg'on so'zlamoqdasiz. Demek Allah Teala hiç bir kimsani bironta ishga majbur qilmaydi. Özü majbur qilib qo'yib turib, keyin qanaqa qilib hisob kitob qiladi birodarlar. Qul lillahil hujjatul baligha. Ayting, yetuk hujjat fakat Allohning huzuridadir. Tog' toshlar Allohni zikr qiluvchilar bilan faxrlanadi. Allohni ko'p zikr qiluvchi banda munofiqligidan omon bo'ladi. Amallar ichida zikrning o'ziga xos lazzati bor. Shuning uchun ham zikr majlislari jannat bog'lari deb atalgan. Yo'lda, uyda, safarda, hazarda zikrni bardavom qilish bandaning qiyomat kunidagi guvohlari ko'payishiga sabab bo'ladi. Zikr yuzga bu dunyoda go'zallik va oxiratda nur ato qiladi. Bilasizmi, nurli bo'ladi bir odam. Husni o'rtacha bo'ladi, ehtimol ko'rimsiz bo'ladi. Lekin yuzida nur bo'ladi. Nima sabab desa, zikrni ko'p qilgan bu odam. Demak, zikr yuzga bu dunyoda go'zallik va oxiratda nur ato qiladi. Zikr bandaning Rob tomonidan tasdiq qilinishiga sabab bo'ladi. Zikrni bardavom qilish nafil amallar o'rniga o'tadi. Banda kengchilik vaqtida Allohni zikr qilsa, Alloh torlik, tanglik vaqtida mana shu bandani zikr qiladi. Birodarlar, zikr jasadni ham, qalbni ham shifosi va davosi. Safarga chiqding, Allohni zikr qil. Baland tog'ga ko'tarilding, Allohni zikr qil. To'lqinlanayotgan dengizni ko'rding, subhanallohda Allohni zikr qil. Musaffo ko'm-ko'k osmonni ko'rding, Allohni zikr qil. Yurganingda, turganingda, uyda, ko'chada, tijoratda, yurish-turishda Allohni zikr qil. Allohning huzurida bandaning qadr-qiymati. Allohning nazdida bandaning qadr-qiymati. Har bittamiz xohlaymiz bitta narsani. Nima u? Allohning nazdida meni qadrim qanchalik ekan? Shuni bilishni har bittamiz xohlaymiz. Allah meni qadrlarmikin? Allah meni yaxshi ko'rarmikin degan savol bor. Unday bo'lsa, qara birodar. Seni huzuringda Alloh taoloning manzilati qanchalik? Seni huzuringda Allohning amri, nahiylari qanchalar qadrlik? Seni huzuringda Allohning zikri qanchalar qadrlik? Agar seni huzuringda Alloh, uning buyruq qaytariqlari va zikri eng birinchi o'rinda bo'lsa, qadrli bo'lsa, xursand bo'l. Sen ham Alloh uchun qadrli ekansan. Hayotingda seni nimalar mashg'ul qilyapti? Nimalar bilan bandsan? Nimalar bilan ovorasan? Nimani g'ami bilan yuribsan? Kimdir g'ami Allohning rizosi. Uni butun borlig'ini mana shu narsa band qilgan. Mashina minayotganda ham Alloh norozi bo'ladiganiga haydamaydi. Tijorat qilayotganda Alloh buyurganidagi bo'lishga harakat qiladi. Qo'yinki hayotida Alloh qanday buyurgan bo'lsa shunday bo'lishlikka va nimadan qaytargan bo'lsa shunday bo'lmaslikka harakat qiladi va mana shu Allohni zikr qilgan bo'ladi. Qalbini eng to'rini Alloh egallaganmi? Demak, Alloh uchun shu banda ham shunchalar qadrli bo'ladi.
Yana kimdir? Buna aksi. G'ami pul topish. G'ami dunyo. Yurganda ham pul, turganda ham pul, uxlaganda ham pul, tushida ham pul. Tashvishi nima? Pul. Ajibda birodarlar. Birinchi toifadagi odamdan bo'lsangiz ham, ikkinchi toifadagi odamdan bo'lsangiz ham, yozilgan rizqni yeysiz. Hayotini Alloh deb o'tkazayotgan odam ham yozilgan rizqni yeydi, oshiq ham emas, kam ham emas. Pul deb yashayotgan, dunyo deb yashayotgan odam ham yozganini yeydi, oshcha emas. Faqat birinchi holatda Alloh deyotgan odamni ozgina topgan bo'lsa ham rizqida baraka bo'ladi. İkinci adam, dünyada yürüyen adam mı? Köp tavsiyem, rızkı da bereke bu miydi? Buradalar, pulunu kançalıge muhummez. Pulunu kanakalıge muhum. Çünkü hatıramız, Allah için kançalar kadirli ekenliğini bilmakçı bu sen, kara, Allah senin için kançalar kadirli. Abdullah ibn Mas'ud raziyallahu anh'dan rivayet kılayan hadiste, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler. Laqitu İbrahim laylata usriya bi. İsra kechasida İbrahim alayhissalomga yo'liqdim. İbrahim alayhissalom payg'ambarimizga aytdi: "Ey Muhammad, ummatingizga mendan salom ayting va xabar bering ularga. Albatta jannatning tuprog'i pokizadir, suvi shirindir va anna ghirosaha subhanalloh walhamdulillah va la ilaha illalloh wallohu akbar. Albatta jannatning tuprog'i pokiza, suvi shirin, albatta jannatning ko'chatlari subhanalloh, walhamdulillah, va la ilaha illalloh wallohu akbar. Mana shu zikrni har bittasini aytar ekamiz, bizning jannatimizga bittadan ko'chat ko'chiriladi. Qancha ko'p aytasiz, jannatdagi ko'chatlaringiz shunchalik ko'p bo'ladi, bog'ingiz shunchalik keng bo'ladi. Nima to'sadi bizni yurib ketayotganda subhanalloh, Velhamdülillah, ve la ilahe illallah ve allahu akbar deyişten. Nimet olsa da. Demek Allah'ını paylaş gerek, maktaş gerek, şükür keltirişlik gerek. Bu zikir. Yani Allah'ın ayetlerini yapırdıyız, bu yam zikir. Kainattaki mucizelerde sözlediyiz. İnsanda cesatideki insanın akılını lal kaldıradıkken mucizelerde yapırdıyız, bu yam zikir. Biz de şimdi Allah'ını zikir kılıç degende fakat gene adamlar tasbih üşev alıp şunu aylantırıp Sübhanallah, Elhamdülillah deyişine düşünerdi zikirde. Ona kalmaz buradalar. Hayatiz ertelepten uyganıp uhla günüse zikir buluşu mümkün. Etti ki maksat Allah'ın rızası bu genden ki basken her bir kademiz ibadet onu götürdü. Allah'ını zikir kılıç degende fakat tasbih ögürüşü düşünmeyelik. Şeriat bu için yürgenimiz haram nasardan tiyilganimiz shuni o'zi ham zikr bo'ladi. Alloh taolaning qudratiga dalolat qiladigan, uni azamatiga dalolat qiladigan majlis ham zikr majlisi bo'ladi. Anabi Musa radhiyallohu anhu qala, qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, masalul ladzi yadhkuru robbahu wal ladzi la yadhkuru robbahu masalul hayy wal mayyit. Payg'ambarimiz aytibdilar, Rabbisini zikir kıladigan, esleydigan kimse bilen, Rabbisini zikir kımidigan, eslemidigan kimsenin misali, tirik bilen ölüknin misali kabidir. Peygamberimiz aytibdilar, Allah'ını zikir kımattı mı? Bu adam ölük. Abu Musa raziyallahu anhudan rivayet kılınadı, Resulullah aytadılar, Masalul bayti illedi yuzgarullahu fihi, vel baytu illedi la yuzgarullahu fihi, masalul hayyi vel mayyiti. Unda Allohni zikri qilinadigan uy bilan unda Allohni zikri qilinmaydigan uyning misoli tirik va o'likning misoli kabidir. Allohni zikr qilgan odam tirik, Allohni zikr qilmagan odam o'lik deyildi birinchi hadisda. Ikkinchi hadisda uylar haqida gap ketyapti. Bir uy bor, unda Alloh zikr qilinadi. Bu tirik uy. Ikkinchi uy, unda Alloh zikr qilinmaydi, o'lik uy. Endi Alloh zikr qilmaydigan uyda yashayotgan g'ofillar o'lik ichidagi o'liklar. Bu As-Sodiqul Masduq bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytibdilar bu narsani. Shuning uchun uylarimizda tilovat bo'lsin, ilm majlisi bo'lsin, zikr bo'lsin, uyimiz tirik bo'ladi. Ammo taassuf,
ayrım hovlilarda, ayrım xonadonlarda bunu aksini ko'ramiz. Ertaga kech musiqa, masxaravozlik, tomoshalar, kinolar, seriallar. Zikr bor uy, tirik uy, zikr yo'q uy, o'lik uy. Zikr agar uni inson unutib qo'yadigan bo'lsa, qalbini o'lishiga sabab bo'ladi. Demak, g'ofillarning qalblari g'ofil bo'lganligi uchun hali tanalari o'lmasdan turib, ularni tanalari qabr bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Robbisidan rivoyat qilgan hadis qudusida Alloh taolo aytayapti: "Man zakaroni fi nafsihi, zakartuhu fi nafsi." Kim meni o'zini nafsida zikr qilib eslasa, men ham uni o'zimni nafsimda nima qilaman? Zikr qilaman. Sen Allohni zikr qilishing bir narsa, Alloh seni zikr qilishi boshqa narsa. Bu taqqoslab bo'lmaydi buni. Alloh seni zikr qilishi bu nima degani? Senga rahmati bor degani. Seni qo'llaydi degani. Seni panohida aslaydi degani. Seni inoyatiga oldi degani. Sen Allohni eslasang, Alloh seni eslasa, Alloh sen bilan birga bo'ladi degani. Endi Alloh sen bilan birga bo'lsa, senga nima kerak yana bundan boshqa? Zikrning turlari. Birinchisi Alloh taoloning ismlarini va sifatlarini zikr qilishlik. Alloh taoloning mana 99 ta ismi bor, sifatlari bor. Shuni zikr qilishlik ham zikrning birinchi turi bo'ladi. Ikkinchi turi Allohning amrini zikr qilish. Farzlarni, haromlarni zikr qilish. Mana bu narsani qilishlik farz, mana bu narsani qilishlik harom dedingizmi? U halol, bu harom dedingizmi? Bu farz, bu vojib dedingizmi? Demak, Allohning amrini zikr qildingiz, bu ham zikr. Zikrning uchinchi turi Alloh taoloning oyatlarini, mo'jizalarini, ne'matlarini, in'omlarini eslashlik. Va in ta'uddu ni'matallohi la tuhsuha. Agar Allohning bergan ne'matlarini sanasanglar, adog'iga yeta olmaysizlar. Barmog'ingizni izini gapirdingiz. Hech qaysi insonni barmog'ini izi ikkinchi insonga o'xshamas ekan. Demak, Allohni zikr qildingiz. Ko'z issiq sovuqni his qilmasligi va Alloh taoloning bergan mo'jizasi dedingiz, Allohni zikr qildingiz. Miyani ichidagi mo'jizalarni, ilm fanni aniqlagan mo'jizalarni gapirdingiz, Allohni zikr qildingiz. Insonni onasini qornida nutfalikdan tug'ilib tushgungacha bu qadar bo'lgan bosqichlarni gapirdingiz. Demak, Allohni zikr qildingiz. Demak, birodar, atrofingizda turgan mo'jizalarni, alomatlarni gapirishligingiz ham Allohni zikr qilishingizga kiradi. Bir kishi Ka'bani tavof qilmoqchi bo'ldi-da, zikr qildi, aylandi, lekin sanoqni esdan chiqarib qo'ydi. Ka'bani aylanayotib turib, shavtlarni, sanoqni unutib qo'ydi. Kelib shayxiga aytdi: "Tavof qilyotdim, necha shavt qilganim esimdan chiqib qoldi." Shayx aytdiki: "Baytni Robbisini tavof qilsan, ammo baytni tavof qilmabsan" dedi. Haligi odam yana qaytib Ka'bani oldiga keldi-da, bu safar tavofni sanog'iga qattiq e'tibor qildi. Shavtlarni qattiq sanadi. 7 marta aylandi. Ammo Allohni zikr qilish unutib qo'ydi. Kelib shayxidan so'radi. Shu ish haqida. Shayx unga: "Bolam, sen baytni tavof qilsan, ammo baytni Robbisini tavof qilmabsan" dedi. Uchinchi marta borib turib, zikrni ham mahkam ushladi, sanoqni ham aniq qildi. Keyin qaytib kelganida shayx aytdiki: "Mana endi sen baytni ham tavof qilding, baytni Robbisini ham" dedi. Imom G'azzoli aytadi: "Qur'oni Karimning eng oliy darajadagi zikri, eng oliy darajadagi savobi masjidda, namozda tik turib uni tilovat qilish." Biz shuni qilyapmiz hozir. Masjiddamiz, namozdamiz, tik turib Qur'on tilovatiga quloq tutyapmiz. Eng oliy zikr, eng oliy savob mana shu bo'lyapti. Undan keyingi darajasi faqat qalbi bilan zikr qilishi, doim qalbida turishi. Undan keyingi darajasi faqat tili bilan zikr qilishligi. Qo'lida davlati bor akalar xayrli ishlarga dunyosini sarflaydi. Alhamdulillah, Alloh qabul qilsin. Biz aytamiz, buni siz qilganingiz yo'q.
Bu savobli ishni Alloh sizga qildirdi. Alloh qalbingizga somasa ilg'ligini, muhabbatini siz bir so'm sarf qila olmasdingiz. Alloh qildirdi sizga, Alloh sizni esladi, qalbingizga yumshoqlik soldi, keyin qildingiz deymiz. Shuning uchun men qildim demang, Alloh menga qildirdi deb fazlni o'ziga qaytarib turing, Alloh doim sizni shu ishda ishlatadi. Endi diqqat qilinglar. Ulamolar aytishadi, bandaning Allohni zikr qilishligi ikkita zikrga o'ralgan bo'ladi. Bandaning Allohni zikr qilishligi ikkita zikrga o'ralgan bo'ladi. Avvalambor, Alloh seni eslaydi. Shundan keyin sen uni eslaysan, keyin Alloh seni yana eslaydi. Seni Alloh eslaydi. O'shuning uchun Allohni sen eslaysan. Allohni eslaganingdan keyin Alloh seni yana eslaydi. Alloh seni eslagani uchun qalbingga muhabbatini soldi, shuning uchun zikr qilding. Tushundinglarmi? Boyagi boyni ham Alloh esladi, shuning uchun uni qalbiga yig'ilib tushdi, savobli ish qildi, keyin Alloh taolo yana esladi shu bandasini. Demak, Allohni zikr qilmasdan yurgan g'ofil bandalar Alloh ularni eslab ham qo'ymayapti. O'shuning uchun bir marta Alloh demayapti ular. Biz Allohni zikr qilishligimiz uchun ham Alloh taologa hamd sano aytishimiz kerak ekan. Parvardigor, sen meni eslamasang, men zikr qila olmas ekanman seni. Alloh sizni esladi, siz esladingiz Allohni, keyin Alloh sizni yana esladi. Demak, bandaning Allohni zikr qilishi ikkita zikrning o'rtasida turar ekan. Alloh qalbimizni ilitganligi uchun zikr aytamiz ekan. Shuning uchun ey zikrdan uzoq yurgan g'ofil birodarlar, Alloh sizlarni eslamayapti ekan. O'shuning uchun sizlar kunduzi subhanalloh, alhamdulillah, Allohu akbar deya olmayapsizlar ekan. Fadkuruni azkurukum. Meni eslanglar, meni zikr qilinglar, men ham sizlarni zikr qilaman. Maqtov zikri bor. Subhanalloh walhamdulillah va la ilaha illalloh wallohu akbar desiz, Allohni maqtagan bo'lasiz. Duo zikri bor. Robbana zalamna anfusana va illam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal khosirin desiz, duo bilan zikr qilgan bo'lasiz. Xulosa. Zikr haqidagi bu darsimizning qiymati uning tatbiqi bilan bo'ladi. Bu darsimizning qadr qiymati uning tatbiqi bilan bo'ladi. Siz zikrni qancha ko'p qilasiz, qalbingiz bilan qilasiz, demak, bu darsdan sizga foyda bo'ladi. Banda uyquga yotishdan avval ham, keyin ham duo qilsin. Bir ishga kirishda ham, tugatganda ham duo qilsin. Oyoq kiyimini kiyib yechganda ham duo qilsin. Yeganda, ichganda, tugatganda ham duo qilsin. Har holatda Allohga duo qilishing seni birodar zokir ekanligini belgisi. Bismillah deding. Alloh men bilan birga deding. Alloh meni ko'rib turibdi deding. Demak, sen zokirlardansan. Qur'on o'qiding yoki eshitding, sen zokirlardansan. Amr ma'ruf qilding, demak sen zokirlardansan. Ilm majlisiga kelding, demak sen zokirlardansan. Allohning roziligini istab qimirlading va Allohni esladingmi? Demak sen zokirlardansan. Allohni zikr qilish, Allohning zikri ibodatlarning asl maqsadidir. Obid bandalarning eng ulug' amali Alloh taoloning zikridir. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. O'zmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini tanishtirib o'tadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirtirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Unday bo'lsa bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Biz sizga hammasini to'liq holatda ipidan ignasigacha tekshirib, barcha ma'lumotlarni Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Rossiyaga yoki boshqa davlatlarga eng arzon narxlarda aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, unda ham bizga murojaat qilishingiz mumkin. WhatsApp yoki Telegram orqali onlayn tarzda sizga biletlaringizni yetkazib beramiz. Xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.